Ki hamlar olsun. Allah taala barcha ehson qilganlarni Alloh islom qabul qilmasin. Ana madrasamizga ekildi alhamdulillah. Yana shunday ekiladigan joylar bor. Bilasizlar, bitta ko'chat ekib bo'lsak, bu ko'karsa qancha ajinlar yozilib turadi inshaalloh. Bugun mana bahor kunlarida shunday amallarga har birimiz shoshilaylik. Mahallamiz bo'lsin, boshqa yerlarimiz bo'lsin, bitta ko'chat bo'lsa ham ekaylik. Bu elimizga, dinimizga foydasi tegadigan bo'ladi. Qancha bir mevali narsalar bo'lsa ajr yozilib turadi. Agarda masjid madrasalarga ekib beraman degan bo'lsa 704 bilan 79 74 79 telefon nomerlarimiz. Yana madrasa, masjidlarda shunday joylar bor. Ekib beraman, ko'chat olib beraman deganlar bo'lsa alhamdulillah, Alloh taolo hammamizning amallarimizni Alloh Allohga hamdlar bo'lsin. Mana madrasa bog'iga gilozlar ekilib bitildi. Allohga hamdlar bo'lsin, shuni hissasini qo'shgan aka-uka opa-singillarimizdan. İnşallah bu ko'karib, qancha meva berilsa, qanchasi yesa ajr yozilib turadi inshaalloh. Bular gilos inshaalloh. Ana madrasamiz.